Hozir Zafar aka mashina qabul qilyaptilar. Mayda shularni ko'rib olib, nima qilish kerak bo'lsa, shuni qildiryaptilar hozir. Mana bu yomon qilib tashlashdi. Kapotini, Abduqodir aka, полировка qilasizlarmi buni? Yo'q, atmang. Nima deb yozishganmi? Yomon bo'lib ketdi-yu bu. Qildirmas ekanmi полировка? Bo'ladi. Mana bu yoqda химчистка, mana bunaqa narsalar taqib olishadi. Islom удобия bu. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. Egasiga topshirib olamiz. Yo'q, mana bu zo'r, удобный mi deyman. Ha, uzr, eshitmabman. Ha, удобный, удобный, удобный. Yaxshi, yaxshi. O'zi необычный bo'ladi o'zi anavi. Восхитительный bo'ladi. Mana lekin mana bu Mersga, lekin bu mana bu Mersi biladiganlar biladi. Mana buni holati ham lekin zo'r ekan o'zi. Mana bu rullardan bilsa bo'ladi. Mana bu rullarni, mana bu anaqalari nimadirda mebelni qilingan. Вообще ideal. Mana bu ham hozir химчистка si tayyor. Qolgan